Assalomu alaykum qadrli suhbatdoshim. Zemin Sahmedovman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman, 40dan oshiq kitoblar muallifiman va mana shu 2015-yilda nashrdan chiqqan mana shu kitobim haqida biroz eslatib, bugungi sizlarga aytib o'tadigan mavzu tarmoqdagi siz do'stlashgan inson yoki sizga begona bo'lgan insonni rasmlari, gaplari, so'zlari orqali uni kim ekanligini aniqlay olamizmi degan savolga javob beramiz. Umuman olganda inson tafakkurdan iborat. Inson qiziquvchan, inson sirni bilgisi keladi. Inson o'zi ham sirli bo'lgisi keladi. Mana shu aksimizning nozik sirlari degan kitobda insonlarni xatti-harakatiga qarab, uning mimikasiga qarab, uning poza deymiz, ya'ni tana holatlariga qarab, ishorasiga qarab qandayligini bilish miyasidagi bo'lib o'tayotgan holatlar, o'ziga bo'lgan ishonch, o'zini qanday his qilayotganligi, uning pul imkoniyatlari, uning kasb imkoniyatlari, uning oilasi, uning yaxshi ko'rganlari haqida fikr yuritish mumkinmi degan savolga javob bergandim. Bugun keling o'sha sirlardan ozgina sizlarga ilindim, ozgina voqif qilaman. Ya'ni mana aytaylik bitta ijtimoiy tarmoqqa kirdik. Va mana shu ijtimoiy tarmoqdan bitta insonni ismini yozdim. Va bu insonni endi rasmlarini ko'rishni, rasmlarini tomosha qilishni, yozganlarini ko'rishni boshlayman. Aytaylik, mana bir shaharning markazida o'rtada qora ochki taqib olgan insonni ko'rdik. Bu inson o'sha sal egilib, sal bukilib turgan, ammo kiyim kiyishlari sportivni emas. Ya'ni qanaqadir bir siyosiy, rasmiy desagan bo'ladi. Siyosiy emas, rasmiy. Ya'ni bu inson rasmiy kiyingan ekan, mana shu insonni ishi rasmiy ekanligini va ko'zini yopib turishiga qaraganda bu inson sirliroq ishda yoki o'zini yashirishga majbur bo'lgan yoki xohlab yashirgan holatda ekanligini bilishimiz mumkin. Endi bu insonni qo'liga qaraymiz. Qo'llari ochiq, mahkam emas. Bu degani agressiv emasligidan dalolat beradi. Oyog'ini bir xil haligi ikkita oyoqqa mana shunda tayanib turmasdan bemalol holatda ochib olganiga qaraganda bu odamni erkinligi mavjud. Qayerda? Erkinligi pulga nisbatan, o'zini qarorlariga nisbatan bo'lishi mumkin. Kattaroq ochib men ko'ryapmanki, endi bu insonni soch turmagiga qarab, uni ijtimoiy holati, o'zini qanchalik hurmat qilganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, bitta rasm insonga qanchalik katta ma'lumot yig'ib berishimizga sababchi bo'ldi. Uning atrofidagi binolarni qarab, bu inson o'sha muzeyni oldida yoki bir chiroyli joylarda yurishiga, bu joyda yaqin atrofda mashina yo'q, dam olib yurishiga qaraganda balkim chetdan kelgandir. Endi mana shu insonni boshqa yana rasmi bormi deb qarayapman. Boshqa rasm yo'q bu insonda. Boshqa rasm yo'q va bor yo'g'i ikkitagina do'sti bor ekan. Boshqa do'sti yo'q ekan. Endi xuddi shu ismli aytaylik, mana shu yerda juda ham ko'p profillarni orasidan men qaramasdan qaysi birinidir bo'lsa ham tanladim. Mana shu tanlagan rasmga, rasmni asosiga qaragan bo'lsam, mana asosini ko'ramiz. Asosida ikkita bola va bitta qiz bor. Ikkita bola, qiz ham, bola ham qo'lini mush qilib ko'tarib olgan. Men bizning programmistdan iltimos qilaman, mana shu rasmlarni yuzini yashirishga, chunki biz haqqimiz yo'q ko'rsatgani, lekin tahlil qilish uchungina sizlarga ko'rsatyapman. Ya'ni mana qaranglarki, bu bolani qo'li
musht qilib ko'tarilgan. Ya'ni nima uchun u mushtini ko'rsatyapti? Nima uchun mushtim zo'rlik qilyapti? Nima uchun bu joyda o'zini ko'rsatib qo'ygan, mushtini ko'rsatgan rasmni bu joyga qo'yyapti? Va uning yonidagi qiz endi ikkita qo'lini ham musht qilib olgan. Uni orqasida turgan yigit esa ularning orqasida zimdan qarab, ularni musht qilganiga qarab turibdi. Bu kompaniya kim? Bu kompaniyaning orqasida qanaqadir yozuvlar bor. Demak, bu maktab bo'lishi mumkin. Demak, bular o'smirlar bo'lishi mumkin. Ammo mana shu rasmni tepasida pul birligi saqlanib qolgan. Endi rasmlarni bir-bir qarab chiqamiz. Rasmlarni qarab chiqsak, bu o'smirlarimizning ichida rasmlarning ichida bir necha rasmlar bor. Ya'ni mana quloqini ko'rsatgan hali kulgiga olib qo'yilgan rasm. Quloq turibdi, boshqa va sinfda sinfdan olingan rasm. Demak, bu bola o'zini kulgiga soladigan, o'zini qanaqaligini kulib hammalarga aytib beradigan, bir o'smir yoshdagi, o'zini kuchini ko'z-ko'z qilib qo'yadigan bir o'smirga o'xshayapti. Va o'sha bolani profilida mana yuzi bo'yalgan, bejalgan, yuziga har xil bir emotsiyalar qo'yib qo'yilgan rasmni ko'ryapmiz. Demak, bu bolani qiziqishlari o'sha qizlarga ham bog'liqligini, telefonni ko'rsatib tushgan rasmlarga qaraganda o'sha telefoni rusumi qimmatbaho, demak uni otasida imkoniyat bor, qo'ldagi o'sha nimani soatini ko'rsatibroq, achkisini ko'rsatibroq rasmga tushganiga qaraganda o'ziga ishonchli kamligi ni va shu orqali o'zini qandaydir ko'rsatib o'tayotganligini ko'rishimiz mumkin. Telefonda alohida o'zini ko'rsatib beryapti. Mana shunaqa qimmatbaho telefonim bor deyapti. O'zini mana har xil holatlarda yuzini burishtirib, yuzini oqartirib, yuzini mo'ylab qilib, mana mo'ylab qilib rasmga tushgan va oldida har bir rasmda uni oldida o'sha qizaloq turibdi. Demak, sevgi bor, demak, muhabbat bor va muhabbatning oxiri nima bo'lib yakunlanganligini, ya'ni mushtim zo'rlik bilan ko'rsatib qo'yamiz bilan yakunlanganini biz ko'rishimiz mumkin. Hurmatli aziz suhbatdoshim, biz mana shu insonni faqatgina rasmi orqali uni tahlil qildik. Endi uni yozgan gaplari, postlari, tanlagan postlari orqali ham tahlil qilsak bo'ladi. Uning nafratini, uning urushqoqligini, o'sha insonni yaqinlarini, o'zini ko'z-ko'z qilgan narsalarini, faoliyatini, kasbini, ishlaydigan joyini, oldiga qo'ygan maqsadlarini, erishayotgan yutuqlarini hammasini ko'rib olsa bo'ladi. Albatta, bu informatsiya, bu bilimlar sizni yaxshi kuningizga xizmat qilishini xohlaymiz. Ammo bilingki, xuddi men o'qiyotgandek, o'sha internetda ichida sizni ta'qib qiluvchi yoki ma'lumotlaringizni o'g'irlovchi yoki farzandingizni qo'ygan bo'lsangiz, farzandingizni rasmidan, uni qayta yashashidan, qayta o'qishidan foydalanuvchi bir yomon maqsadli odamlar ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun, hurmatli aziz suhbatdoshim, o'zingizni asring, har xil ma'lumotlarni qo'shdan orqali, bu ma'lumot orqali kimga nima yetkazmoqchiman degan savolni oldingizga qo'ying. Uyingiz tinch bo'lsin. Ichki g'uboringiz xotirjam bo'lsin. Va tarmoqlarni ichida o'zingizni taqdimotingizni o'tkazar ekansiz, xavfsizlikka rioya qiling. Ayniqsa turmush qurmoqchi bo'lgan qizlar u qadam qo'yayotgan yigitni o'rganishingiz uchun. Men tanlagan qiz degan yigit u tanlagan qiz qandayligini bilish uchun
xohlaydi mi, xohlamaydi mi, uning profiliga kirib, profilini o'rganishdan boshlashi zamon zayli bo'lib qoldi. O'rganing, to'g'ri o'rganing. O'rganing, xavfsiz o'rganing. O'rganing. Chalg'imang, chalkashmang. Uning uchun psixologlar bilan psixologik kitoblar bilan do'stlashing. Ayniqsa men sizga taqdim qilayotgan mana shu aksimizning nozik sirlari deb nomlangan kitobda har bitta insonni rasmi, tarmoqdagi imiji va uni aytmoqchi bo'lgan gaplarni aniq bilib olishingiz mumkin. Bizga murojaat qiling. Telegram, Instagram, Dr. Zemiso.uz sahifasi hamda asosan YouTube kanalida bizni kuzating. 90lik 944 46 12.